Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugungi mavzuimiz gilomlar haqida bo'ladi. Xo'p, keladigan bo'lsa gilomlarimizga, endi saysaliklari 45 ming so'mdan. Bularda har xil gullari, rasvetkalari bor. Misol bunisi haytek bo'ladi. Buni gulligi ham bor. Bundan tashqari bu yerda yana gulliklari, bejivilari bular. Bularda serisi ham bor, har xil sveti bor. Assortimentimizga keladigan bo'lsa 50 dan ortiq assortimentimiz bor. Gullari 50 xili bor. Yoqqanini tanlab qilib beraveramiz. O'zingizga qaysi biri ma'qul keladigan bo'lsa. Bundan tashqari 1 metrli darozchalarimiz ham bor. 1 metrli darozchalarimizni narxiga keladigan bo'lsa 52 ming so'mdan qilib yubordik. Bularda ham har xil rasvetkasi bor. Bejiviy deysizmi, ko'k deysizmi, har xil gullaridan bor. Misol ko'rishingiz mumkin mana. Yana o'sha rasvetkalari 50 xildan oshiq bo'ladi. Bundan tashqari 2 metrliklarimizni narxiga keladigan bo'lsa 110 ming so'mdan qilib yubordik. Xodonam so'raganliklari uchun qizilidan ham olib kelib qo'ydik mana. Qizilini ham ko'radigan bo'lsa, yangilikda hali eski gullardan emas. Mana. Bular narxi 110 ming so'm. Bundan tashqari endi 3 metrliklarimiz bor. Ularni ham ko'radigan bo'lsak, va bu yerda taftin palos, o'zimizni tilda aytganda rossiyskiy palos deydi. Bular 4 metrlik narxi 210 ming so'mdan. Gilomlarini ham 210 ming so'mdan qilib yubordik. Endi 4 metrliklarini. 3,5 metrligiga keladigan bo'lsa, Samarqand Yek firmaniki bo'ladi. Narxiga kelsa 185 ming so'mdan. Buni ham 30 xil rasvetkasi bor. Ko'rishingiz mumkin. Va yana bundan tashqari endi 3 metrlik metrajliklarimiz narxi 155 ming so'mdan qilib yubordik. Bularda ham 30 xil rasvetkasi bor. Bundan tashqari gotoviy deysizmi, boshqa razmerlaringiz bo'ladigan bo'lsa, hamma razmerlaringizni to'g'rilab qilib beramiz. Xo'p, qalin so'ragan klientlarimiz uchun ham paytida 130 ming, 140 ming so'm sotilgan, hozirgi kunga skidkaga tushib 95 ming so'mdan qilib yubordik. Bundan tashqari endi 4 metrliklarimiz ham bor. Bularda o'sha aytganimdek 210 ming so'mdan yengilroq kachistvalari. Ko'rishinglar mumkin. Bu ham juda chiroyli chirchimon. Nevarasi ko'p xojonamlar uchun juda chiroyli bo'lib chiqqan. Olasiz, ochiqroq guli ham bor buni. Bejiviy deysizmi, har xil gullaridan bor. Bundan tashqari mana yana 3,5 metrliklari. Bularni ham o'sha aytganimdek 185 ming so'mdan qilib yubordi, juda chiroylilarini. Samarqand Yek firmasiniki bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. Yuvganingizda tuk qo'yib yuborib, rasvo chiqib ketadigandan emas, xizmati bexijolat narsa. Bundan tashqari 370liklarimiz ham bor. Bular narxini 195 ming so'mdan qilib yubordik. O'zini qadrini bilgan hojona hostomlar uchun yangilik darozchalarimiz ham keldi. 40 ga kirib, o'zini qadrini bilgan qorakamlar uchun ham olib kelib qo'ydik. Bular narxiga keladigan bo'lsa 210 ming so'mdan qilib yubordik. Komplekt aytgan razmeringizda bor. 80 dan tortib endi 2 metrgacha bo'ladi. Xo'p, sizlarda hadeb metrajlar bormi deganlar uchun bizda gotoviy gilomlar ham bor. Razmerlarga keladigan bo'lsa 2 ga 3 dan boshlab 4 ga 8 gacha bor. Bundan tashqari 5 ga 5 deysizmi, 5 ga 6 deysizmi, bunday gotoviylarimiz ham bor. Bu gotovimiz razmeriga keladigan bo'lsa 320 ga 5,5 metr bo'ladi. Narxiga kelsa 950 ming so'm. Skidkada narxi bu. Bundan tashqari avani deysizmi, 4 ga 6 deysizmi, qalinlarda deysizmi, har xil razmerlarda bor. Vibrlarimiz juda ko'p. Assortimentga bitta baho berib qo'yaverasizlar. Xo'p, avannilarimizga keladigan bo'lsak, avannilarimiz 1 ga 1 dan boshlab 4 ga 5 gacha avanniyimiz bor. Ularning ham har xil razmerlari, gullariga keladigan bo'lsak, 50 xildan oshiq gullari, rasvetkalari bor. Bu avannilarimizga keladigan bo'lsak, 1 ga 1 dan boshlab 1 ga 2, 2 ga 3 avannilarimiz ham bor. Bular Eron bo'ladi. Kachestvasiga keladigan bo'lsak, Eron kachestva Iplari ham paxtali, tozasidan, qalinidan bo'ladi. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Andijon viloyat, Bo'z tumani, O'zbegim to'yxonasini yo'parasi, Dur savdo markazining ikkinchi etajida. Pastki nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Российский палас larimizdan so'ravdingizmi? Mana xilma-xil расцветка larini olib kelib qo'ydik-ku. Qizil deysizmi, yashili deysizmi, hamma цвет idan bor bo'ladi. Aytgan размер ingizda hammasidan mavjud. Hop, bizni xizmatlarimizga keladigan bo'lsa, uyingiz bor, o'lchash, kesish, перекос lari bo'lsa, ko'slari bo'lsa, ko'slarini yo'qotib, nolga tushirib berishlarimiz mutlaqo bepul. Pastki nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Hop, manzilimizga keladigan bo'lsak, Andijon viloyat, Bo'z tumani, O'zbegim to'yxonasini yo'parasida, Dur savdo majmuasining ikkinchi etajida.